Kia Bongo Andijon mashina bozorida akalar. Bitta-bitta like bosib ketamiz. Andijon mashina bozoridan sizlarga ko'rsatamiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan Bongo so'ragan akalarimizga mana Kia Bongolardan ham bor akalar. 2017 sanal karisidan bor akalar. Tayyor tentovkali Hyundai Porter. 2014-yilda ishlab chiqarilgan ham bor. Refrijerator bor akana tepasida. Sof savdo internet magazinidamiz. Semir turish uchun Jenshin mahsuloti, Samyun One va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg-gacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60% gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkazish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. 2007-yilda ishlab chiqarilgan Bongo so'ragan akalarimizga mana Kia Bongolardan ham bor akalar. Tayyor. Buni ham ko'raverasizlar. Nima deysiz? Ha, o'sha aytdim menda. Xo'p, metani bor. Kunkalar qoplangan ekan. Motor Starex. 7 dizmi, 6 dizmi? 7. 7 ga 6 ekanda, 6 ga 7. Elektriski. 363 ming yurgan. Konditsionerlar ishlaydimi? Yo, konditsioner ishlamaydi. Ishlamaydi. Sudatchimi bu? Bor, ha, sudatchi ishlaydi. Sudatchi. 363 ming yurgan rul regulyovkasi bor. Bu motori qanaqa? Starex. Starex motor qo'yilgan, ha? Bo'ldi. Starex motor qo'yilgan. Kunkalar qoplangan, temir metan. Balonlar 12 balon qo'yilgan. Resor qo'shtirilgan ekan. Resor qo'shtirib qo'yilgan. Holat. Mana. Kia Bongo Andijon mashina bozorida akalar. Bitta-bitta like bosib ketamiz. Andijon mashina bozoridan sizlarga ko'rsatamiz. Temir metallarigacha bor akalar. Mana. Holat. Motor karobkalari yaxshimi aka buni? Qancha so'rayapsiz? 11 ming. 11 ming dollar. 7 na? Kami bor. Qancha so'rashdi? 10 ming. 10 ming dollar naqd qilishdi, bermadingiz. Telefon nomeringiz? 94. 94lik 564. 564 00 00 03. 03 raqamlarga chiqish kerak. Tenti bormi buni? Tent bor. Ha, bizda yo'q, tentga ruxsat bor. Ha, tentga ruxsati bor, ha? Bizda yo'q. Qayerdagi mashina aka? Aeroport. 2017 sanal karisidan bor akalar. Tayyor tentovkali Hyundai Porter. Motor salarka motor, ha? 33 talik bu. 33 talik. Mana. Yurgan qancha? 167 ming yurgan. Konditsionerlari bor. Orqasida joyi bor edi mana. Rul regulyovka? Yo'q. Elektriski lekin. Baqa qo'yasmi g'ish? 17 ta bu? 17. 17 ta. 14, 13 ta balon orqa. Qo'shimcha dugalar qilingan. Mana kelar. Chiqamiz. Mashinani o'tash buni. Bas salarkada boshqacha o'tibdi. Ochiqmi? Salarkada mashina aka, ha? Salarka 33 motor, 168 ming yurgan. 168 ming yurgan aka, chista. Bo'lar. Qancha so'rayapsiz endi aka? 15 mingga ozgina tushib beramiz. 15 ming dollarda? Ozgina tushib beramiz. Qancha qilishdi? Buni 13700 qilyapti. 13700 dollar naqd qilishyapti. Berganingiz yo'q. Yo'q, bermayman. 14 depasiga beraman. 14 pul bor chiqar ekan, nima bo'lsa? Telefon nomeringiz? 93 lik. 93 lik. 443. 443. 22 20. 22. 20 raqam chiqishuradi. Motor, karobka, xadovoylari yaxshi. Avariya bo'lib kaltaygan joyi yo'q, ha? Shu yer butun mahr. Bo'ldi, bunisichi? Nechili?
2014 yılda ishlab chiqarilgan ham bor, refrigerator bor ekan tepasida. Ishlaydimi? Bo'ldi, hali deninglar muzlatar. Starex motor. Ano, nima ano kinokasi? Endi qarasizlar, bu narsasida u chiqib chiqaradigan. Yurgan joyga, ha? Firmaniki bo'lgan endi bular, ko'rdingmi? Endi ashyoqdan kelgan, yaxshi bo'ldi. Qara deninglar, bir kelgan. Kesilmasdan kelgan, ha bu. Mana akalar. Damas qurmoqchi bo'ladi, sababi haliqa joyda ham, tor joylarda ham yuk yuklasangiz bo'ladi, bemalol. Mana damasi. Propani bor, metani ham bor. Starex motor, ham propan, ham metan. Haydovrasizlar. Motorlarda 100 gram ham rasporter o'g'al ekan. Motorda. Tinaqagan lekin akalar. Chaklari ham. Propanda qancha yuradi bu? Biz yana bir yuk yuklarmiz. Metan bilan propanda? Yurgani qancha minuti? Starex motor, ro regulovka bo'ladi. O'zi asli yurgani 260 ming yurgan, atay motor qo'yilgan yangi Starex motor. Nech pul so'rayapsiz aka buni? 15,5 ming. 15,5. Kami bor. Kami bor, kelishamiz. Bo'ldi. Nech pul qilishdi aka? 13800 qilishyapti aka buni hozir. 13800 dollar narx qilishdi, berganingiz yo'q. Yo'q. 13800 ga qo'shadimi shuni? Yursa beramiz aka. Ustiga yursa sotiladi ekan. Telefon nomer? 93-lik. 443. 22-20 raqami chiqib so'radi. Motor, korobka, xadovoy, zadimos joyda. O'ta cho'tki. Telefon nomer aytdingizmi? Bo'ldi.